xulas <muchos> bayetta pichag'i <muchos> bor hozir <muchos> bu yerda ham yana bir dona qolipi bor ekan bu buyerda to'rtta qolipimiz bor besh xil guguruh chiqarib berilar ekan bu etta o'sha bahok ham bo'laveradi xullas <muchos> butga makkani tayyori solinadi tushib turib keyin balans chiqarib beredi oddiy ikki yuz yigirmada ishlayveradi motorimiz o'sha ikki ikki kilovatga bir yarim ming oborot tagiga nimasi o'sha pristavka bilan motor qilib beriladi bundan tashqari yana drabilka olinadi makkani yorma qilib beradigan apparat keyin ustini postini archib beradigan apparat olinadi bundan tashqari keyin agar qo'lda e, qilsalaring ham bo'ladi degan narsasi bor anai pudra sepiladi u pudrani qo'lda e, aralashtirsa ham bo'ladi yoki unga ham nima apparat olsa ham bo'ladi xullas hammasini man e, iloji qildim bitta usta akamizni topib qo'ydim o'sha akamiz xudo xohlasa chiroyli qilib tushuntirib ko'rsatib o'rgatib berdi agar siz misol boshqa boshqa viloyatdan luboy o'zbekiston qaysi viloyatdan bo'lsangiz ham harakat qilib olib borib uyingizga o'rnatib ko'kuringizni ishlatb